Salom, do'stlar, bu videoda siz bekorga olmos bilan netherite anaqa farqi bor deb o'ylaysiz. Endi farqi bor, mana buni jonni ko'rolsangiz bo'ladi. Olmosli qilich bilan netherite qilichda. Va lekin bitta narsaki, ular ikkalovi ham barobar. Ha, jonni ko'payishi atigi bittaga nima qilasizlar? Bekordan bekorga yasab. Endi hammali yasab ko'rdingiz-ku. Bu zirhlar endi yaxshi, anaqalar aslahalar qattiqroq yordam berishi mumkin, lekin bekordan bekoriga siz anaqa yasayotgan bo'lasiz. Nima desam ekan, a? Voy. Agar sizda olmos zirh bo'lsa, siz mana shuncha blokka sakra olasiz. Mana hozir. Va chiqdik. Va endi netherite zirh. Xuddi shu narsa, faqat netherite zirhda. Ko'ryapsizmi, netherite zirh manaqa qiladi. Chiqish yo'l qo'ymaydi. Mana. O'shanga bekordan bekor netherite yasab o'tirmang.